bo'yicha bilan Rossiya chegarasiga yaqin bir rayon bor, Vitebsk degan. Shu yerga iloji yo'q, kirishga majbur bo'ldim. O'zi asl tranzit mashinalariga hamda o'qlarga tushadigan yuklarga cheklov qo'yilgan. Umumiy hajmga ham cheklov qo'yilgan. Demak, podryad 3 ta zinak buzilyapti, lekin kirmasam bo'lmaydigan sharoit. Sababi gaz faqat shu yerda bor. Agar bu yerdan zapravka qilmaydigan bo'lsam, ya'ni ishim og'irlashib ketadi. Kirib kelyapman endi, inshaalloh Alloh yo'limni ochib qilsin. Allohga omonat qilib qoldiramiz do'stlar. Bir sebimizni. Mana zapravkaga yetib keldik. Zapravkani qo'ysak inshaalloh endi. Xullas, Belarusiyada agar mashinangizga gaz quymoqchi bo'lsangiz, tex pasportingiz bilan kelishingiz kerak. Birinchi tex pasportni berasiz. Keyin sizga kolonkaga, demak, gazni ochadi. Ungachon agar tex pasport bo'lmasa, demak, kelish kerak yo'q. Sababi yaqin bir 3-4 ta zapravkaga kirgan bo'lsam, hammasida shunaqa tex pasport so'radi. Oxir o'rganib qoldim. Shunga men tex pasport bilan kelib, mana deb so'rash oldim, beradim bo'lib qoldim. Xo'p, qadrli kuzatuvchilar, transport nazorati xodimlarini oldida turibman hozir. Oldimda ham bitta menim o'zbekistonlik haydovchi bo'lsa kerak. Uni ham to'xtatdi. Xullas, bu yerda o'zini stavkasi bor edi, shu stavkani bergim kelmadi. Tekshirsin dedim, kirib kertamda tekshirgani kirib ketdi. Qani ko'ramiz natijani. Taxograf bo'yicha qoida buzmasdan shu yerga kelgan edim. Kiramiz hozir. Hech qanday qoidabuzarlik topa olmadi, qo'yib yubordi-yu. Belarusiyani transportnilari mana. Faqat oldimizdagi hamkasbimizga sal kamchiligi bor edi ekan. Eski olib turibdi-da bularda. Raslavol shaharchasidan o'rtadan kesib o'tyapman. Znak gruzovoy zapreshon bor ekan, endi boshqa yo'l yo'q ekan, iloji yo'q. Tavakkal qilib yurdim, sabab ortiqcha kilometr yuradigan bo'lsam ham meni ziyonimga bo'ladi, gazim yetmayapti hozir. Gazni hisobini olib turib yura qoling endi. O, velosipedchi. Bu atroflarda metan zapravka yo'q ekan. Agar bo'lganda zo'r bo'lar edi-yu. Belarusiyaning ichida zapravkadan hech qanday qiyinchilik bo'lmadi. Har 200 km, 150 km da zapravka borligi meni foydamga bo'ldi. Faqat oxiri Rossiyaga kiradigan joyimda oxirgi marta zapravka qilmoqchi bo'lgan shaharcham Belarusiyaning ichida Rossiyaga o'tishdan oldingi qilmoqchi bo'lgan metan zapravkam shahar ichida ekan. Uni ham hal qilib oldim-u, ko'rgan bo'lsanglar. Rizikiga telefon qilib, GBTDni dejurni chastini nomerini olib, ichkariga kirib chiqishga ruxsatnoma so'ragandim. Ruxsatnoma bermadi-yu, lekin taqiqlamadi ham. Biz ruxsat bera olmaymiz ham, biz taqiq ham qo'ya olmaymiz. Endi zapravka qilishing kerak bo'lsa qilasan-da, kirover. Lekin agar kimdir birorta bir sotrudnik ko'rib to'xtatib, shtraf qiladigan bo'lsa, unda bizda emas. Ayib. Biz ishni saqla olmaymiz dedi. Endi ko'zimizni yumib turamiz degan so'zni uzoqdan kelib gapirib qo'ydi. Yo, yaxshi, yo'limda hech qanaqa yangi xodimlari chiqmadi-yu, nu shunga qaramasdan aravamni prisepimni uzib kirdim. Juda ham bag'ri dilni ochadigan manzaralarda hamma joy yammi yashil. Qiziq joyi, Rossiyaning ichida 300, 400,
500 kilometr yo'lni yurganingizda bilmay qolasiz. Yo'l yaxshiligidan, manzara chiroyligidan, harakat dvijeniya kamligidanmi, bilmayman, bir pas yurib qo'yamiz. Vaqt juda ham barakali bo'ladi nimagadir. Do'stlar, manzarani qaranglar chiroyligini. Yurib charchamaydi. Rossiyaning ichida fura haydab o'tib ketsak agar yo'lda. Shu Rossiyaning ichida yurgan yo'llarimiz eng yaxshi yo'llar bo'ladi nimagadir. Yo'li yaxshi, tekis. Har bitta yamadan qochishlik uchun ham qanchadir odam o'zini reaksiyasini sarflaydi. Shunaqa narsalar yo'q-da. Manzaralarni ko'rib, tomosha qilib, asablaringiz dam oladi deydi-yu, haqiqatan shunaqa miyalar dam oladigan ajoyib manzaralar. Yashillik hamma joy. Endi yashil rang o'zi insonni bag'ridilini ochadigan ranglardan. 300-400 kilometrda bir o'tirganda yurib qo'yamiz, bilinmay ham qoladi. Endi o'zimizda yo'llar ham shunaqa tekis bo'lib qolsa, yurgan yo'limiz bilinmay qolsa kerak-ku. Endi bizning yo'llarda bitta yamadan qochib, ikkinchisiga tutilib, valnalardan o'tib, sakrab-sakrab tagimizga yengil mashinalar kirib oladi. Signal cholish. Shular bilanmi bilmayman, O'zbekistonda ichida yurgan kilometrimiz sal qiyinga o'xshab tuyuladi bizga. O'tkiz o'raylarga shu mashinalarni. O'tinglar chiqani. Harakat tezligimni 70 dan oshirmagan holatda yurishga harakat qilyapman. Maksimal darajada yoqilg'ini ekonom qilishim kerak. Tovusha metan zapravkaga ketib olganimcha. Orqada deyarli 21,5 tonna yukim bor. Manzarani qaranglar chiroyligini. Bu telefonda ekran ortida yaxshi bilinmasligi mumkin-u, lekin bu atrofda o'zingizlar haqiqatan ko'radigan bo'lsangizlar ko'zingizlar bilan. Ajriqlarning ustiga yotib olganlar kelib ketdi. Top-toza, havosi toza, chang yo'q. Endi namlik yuqori bo'lgan joyda o'z-o'zidan yashillik yuqori bo'ladi. Endi yashillik bo'lgan joyda chang ko'tarilmaydi-da. Yo'l qirrog'ida ozgina turboqlar bor-u, endi bular juda ham chang ko'taradigan darajada qurimagan. Shu namlik ularni changishini oldini olib ushlab turibdi. Hop, aziz kuzatuvchilar, to'xtab dam oladigan paytim bo'ldi. 4,5 soatga yaqin yurib qo'ydim to'xtamasdan. Yo'l zo'rligidan yurgan kilometrim ham bilinmadi. Lekin bab to'xtab hozir dam olmasam 45 minut qoida buzgan bo'lib qolaman. Xo'p, mana shu kenglikka to'xtayman. Aziz kuzatuvchilar, keliboq mashinani o'chirmaymiz, biroz kutib turamiz, sababi turbinalar qizigan bo'ladi, sal o'zini sovutishga imkon berishimiz kerak. Agar yurib kelgan mashinani sraz o'chirib qo'yadigan bo'lsak, demak turbinani ishdan chiqishiga olib kelishi mumkin. Aziz kuzatuvchilar, eson omon yetib keldim mana metan zapravkaga. Shu yetib kela olmasam kerak deb turgan edim, yaxshi kelib oldim.
Navigatorda bu zapravkani vaqtinchalik ishlamayapti deganidi. Keyingi bir 5 kilometrdan keyin keladigan zapravkani mo'ljallab kelgandim. Qarasam, darvozasi ochiq. İkkita mashina turibdi. Sraz to'xtadim-da. Mana Yevroproxodnikni oldim. Bunday shaklda bo'ladi. Xo'p. Zapravkani o'zi tashqi ko'rinishi juda ham ko'rimsizgina, eski bir paytda qurilgan anchadan beri qayta ta'mirlanmagan ko'rimsizgina zapravka, lekin shu ko'rimsiz zapravkaning qadri juda ham bilinadi-da. Xo'p, Yevroproxodnikimizni sal boshqacharoq ekan, bunday solib endi qatiramiz. Aytgancha men zapusk degan knopkani bosish ishdan chiqibdi. Ne? Bostim, bosilmadi-ku. Hozir zapravkada operator bilan hamda bir ikkita shoferlar bilan maslahat qildim. Oryolgacha yetib olsam 120 km zapravka bor. Oryolda bir qornim to'xlab olsam, shun bilan Voronejgacha yetib olishim kerak. Faqat Voronejgacha 410 km asayna qolyapti. 410 km yetib olsam bo'ldi. Bular endi aytayaptiki, 150 kubatura. Bachigim, 150 kuba zapravka qildik, yetish kerak deyapti. Endi bu yog'iga tavakkal. Agar Voronejga yetib oladigan bo'lsam, haligi multfilmdan bo'ladi. Yana mushi bo'lib oldim, Voronejga kelib oldim degandan bo'ladi. Xo'p, keyin Voronejdan keyin Uralskiy tomonga qarab yo'l olaman. Yetib olsam bo'ldi. Hozir Moskva bilan yuradigan bo'lsam, juda ham katta qo'shimcha kurik bo'ladi o'zimga. Kerak emas. Bo'lib ham Moskvaga yetib olganimcha ham hozir yana qancha kilometr yuraman. Xo'p, Yevroproxodnikni berib qo'yamiz. Shuni olib olish kerak ekan. Shu yaxshi narsa, kerakli narsa. Endi O'zbekistonga borgandan keyin egalari balkim o'zimizni oddiy Yevro emas, Yevroproxodnikka almashtirib olsa, bunga ehtiyoj qolmay qoladi. Do'stlar, 354 km yurib kirgan edim. 60 ta ostatkam qolgan ekan. Endi men hisobini olishim kerakki, 410 km yetib olishim kerak. 120 km'dan keyin Arlida zapravka qilaman. Ana undan keyin 410 km'dan keyin Voronejga borishim kerak. Bismillahirrohmanirrohim. Sanamon yetib olsa bo'ldi. Aziz kuzatuvchilar, xullas yo'lda muammoga uchraganmiz. Hozir servisga kirdik. Servisda 8 may bo'lganligi uchun hamma dam olishda imkon yo'q. O'zim shuning uchun servis xodimiga iltimos qildim. 2 kun kutgandan ko'ra o'zim remont qilib, o'zim inshaalloh yo'limni davom ettiraman. Xo'p, muammoni sizlarga tushuntiraman, kabinani ko'tarib olay. Kabina yaxshi elektrisi. Kabinani ko'tarish to'xtadi mana. Do'stlar, muammo shundaki, retarderim antifriz o'tkazib olgan. Korobkaga korobkani demak sapun shlankasidan pena chiqyapti, antifrizli pena pushti rangli mashinani kashasiga o'xshab
muammo kattalashib ketmasligi uchun vaqtida bartaraf etish kerak. Hozir nima qilish? Xizmatlar bu yerda qimmat Rossiyalarda. Shuning uchun hozir retarderimni polnisi uzaman, antifrizdan umuman uzib tashlayman. Korobkamni voyni almashtirib, antifrizni almashtiraman deb yo'limda davom ettiraman. Şu reski taşı uğraşıyorum onunla. Bohtan yanında korkutmazsan. Vah, tohtadı. Oxirgacha tushirib olmasak, bu demak ishimizga halol berish mumkin, riskga tashlab yuborish mumkin. Bo'lgan shunaqa holat. Novosibirda ishlab yurganimda bitta Sergey hamkasbimizni oxirgacha ko'tarilmaganligi uchun tushib ketib qolgan, bosib qolgan. Undan keyin bilmadim, yaqin tanish bo'lmaganligim uchun keyingi holatini bilmadim, qayerga singan, qayerda nima bo'lgan xabarim yo'q. Xo'p do'stlar, hozir yig'iladigan ishimiz bizi, demak, mana bu yerda antifriz mana ana ikkita shlanga kelyapti mana. Mana shu retarderga o'tib ketgan mana. Xullas bu yerdan uzaman ikkalasini, uzib to'g'ri patrubka tayyorlab beradi. Mana buna shaklda patrubka ham ulab qo'ysam, antifrizim demak retarderdan to'liq uzilgan bo'ladi. Ana undan keyingi qiladigan ishim korobkani moyini to'kib yuboramanda. Korobkaga moy quyib, antifriz quyib, inshaalloh yo'lim davom ettiraman. Xo'p, mana bu Mercedes egasi juda ham yaxshi inson ekan. Vaziyatni tushuntirdi. Endi xizmat haqqini qancha bo'lishini bilmadim, qancha olishini. Kel bo'pti, yordam beraman, yo'lda qolib ketgan bo'lsang dedi. O'zim qilaman dedi, mayli. Yo'q, ishchilar yo'q bo'lganligi uchun. Mana akamiz kelyapti o'zi. Ну да, на праздник попались. Толя сделал бы, если видишь, у меня с дочерью проблема, он полетел, даже не переоделся. Так, антифризм занимик. Ну, спасибо за то, что разрешили. Иначе бы я не знаю, к кому бы обращались перед праздником. Да я понимаю, я сам водитель. Я же тоже хотел сегодня уехать 30 километров. На родине, что ли? Другой Так, мне нужно, чтобы там ровно в ведро попался, надо будет две болты откручивать. Иначе слив разделяется на две стороны. А что там надо открутить, планку? Защита, да. И что там нужно? Нужно будет 14-й, 13-й и 14-й. 13-й, головка пойдет? Да, да, пойдет. Mana bu yerdan maslahatni olishdan oldin mana bu zashitani yechib oladigan bo'lsak, demak to'g'ri paqirdek chelak ichiga tushadi. Hozir korobkaga yangi moy quyyapman. Filtrni atrofidan ozgina
moyohet yanında onu doğruladım. Yaxşılab germetikləb qatırdım. Antifriz suyu olganından keyin inşallah yolga çıxaman başlayımız yürüşdü keyin. O zaman kompresordan hava keçat qılıyapdı. Bu yoqdan maslak quyulyapdı. Bu filtreden moyo heyken ekeneğim, bunu doğruladım germetikler. Спасибо огромное. Счастливо. Удачи вам, спасибо. Счастливо. До свидания. Жан, арабамызды ям, пересебімізді ям, олдыға келдік. Бірінші орынды чай ішіп алышымыз керек. Қорынды пустаға шығып кетті. Navigator bo'yicha navbatdagi metan zapravkaga keldim. Xo'p, o'ng tomonda deyapti, mana shu ko'chada bo'lsa kerak. Nimagadir metan men bilmayman, qo'ymabdi-da. Xo'p, mayli, kiramiz qani. Ha, mana metanga o'xshayapti. Oh, mana. Xo'p, keyingi manzilimizga demak 290 km yurib keldim. Yana zapasimda yaqin bir 100 km yaqin 100 km yürüyüşe yetadigan gazım var. Hazır bu yerden zapravkani to'ldirib olsam. Aziz o'quvchilar, hamkasblarimiz bizga yo'llarni ko'rsatib, hozir navigatorda tushuntirib berdi. Demak, hozir Aryolda turgan bo'lsam, endigi yuradigan joyim Lipskga yurishim kerak. Shunda menga qulay bo'lar ekan, keyin Voronejga qarab. Yo, Voronejga yurmayman, Voronej kurik bo'lar ekan. Undan keyin Tambovga, Tambovdan keyin Penzaga mana Viktor og'aynimiz bizga navigatorni zo'r qilib tushuntirib berdi. O'zlari ham metanda yurar ekanlar. Minnatdorchilik bildiramiz. Спасибо за то, что объяснили. И спасибо вам тоже. Mana Lipetsk shahrining ichi, katta Rivera gipermarketi bor ekan. Razlikatilni senta bo'lsa kerak edi. Yo'lda GAI'dan to'xtab so'rab oldim, zapravka haqiqatan bor yoki yo'qligini. Chunki Google'dan qarasam, metan zapravka bor deb yozib qo'ygan, rasmlariga qarasam propanniki turibdi. Shuni aniqlashtirib oldim. Yo'nalishimda yuk mashinaga taqiq yo'q ekan. Shu bo'yicha qaytib kelyapman hozir. Zapravkaga qarab shu bo'yicha zapravkaga qarab kelyapman. Zapravkani qilib olib, yana orqaga qarab, Tambovga qarab yuraman. Keyingi adresimiz Tambov bo'ladi. Aziz kuzatuvchilar, navbatdagi metan zapravkaga yetib keldim mana. Metan zapravka Lipskidagi. Belarusiyaga nisbatan Rossiyadagi zapravkalarda bilmadim, davleniyasi yaxshimi, gazi yaxshi yuryapti, barakali yuryapti. Belarusiyada unchalik masada. Bu yerlarda metan unchalik ommabop bo'lmaganligi uchun sal ko'rimsizroq holatlari. Inshaalloh yetib keldik keyingisiga ham. Inshaalloh yaxshilab zapravkani qilib olsam, shun bilan Tambovga boraman. Tambov lekin masofasi yaqin, 160 km'dan keyin Tambovda zapravka bor. U yerda zapravka qilib olmasam, keyingi manzilim Penzagacha yetib bora olmayman. Shuning uchun 160 km'dan keyin yana to'xtayman. Shunaqa. Toshkentda TKAT bo'lsa, Moskvada MKAT, bu yerda LKAT, ya'ni Lipetsk kolsovoyniy avtomobilni dorogi. Ana shu yo'l ekan mana bu. Hozir shu yo'lga qo'shilib, o'ng tomonga qarab yuramiz. Shu yo'l bilan biz demak Tambovga qarab chiqib ketamiz. Keyingi Tambovdagi zapravkani rasmiyasini bildim.
navigatorimni gruzoy grupp bo'lganman, lekin gruzoy har doim ham to'g'ri ishlamaydi. Hozir turgan joyimda metan zapravkadan, demak, gruzoy bo'yicha navigator yurganimda rosa katta aylanishni ko'rsatdi. Vaholanki, hozirgi mana yurib ketayotgan yo'limda hech qanday znak, hech qanday ta'qiq yo'q. Gruzoylar yuryapti. Bu yo'lda o'zim taxmin qildim. Kamiga yana bitta haydovchidan so'rab olgandim, bu haydovchi yetarlicha ma'lumot bermadi, u ham mehmon ekan bu yerga. Xullas, navigatorga ham 100% ishonvormanglar. O'zingizlar iloji boricha hisobda olib harakat qilaverasizlar. Halqa yo'l degani unchalik katta emas ekan, lekin kichkinagina yo'lcha ekan mana. Bitta ikkita balasa lekin. Tambov viloyatiga 30 km qoldi. Demak, keyingi zapravkamiz Tambovdan bo'ladigan bo'lsa, undan keyingisi Penza. Tambovda mana dehqonchiliklar bilan shug'ullanadi. Asosan kartoshka ekadi bu yerda. Tambovskiy kartoshka degani. Juda taniqli. Lipetsk, Tambov. Yo tomondagilar dehqonchilik bilan shug'ullanar ekan. O, radar degachini qaranglar. Mana radar. Salonni ishga qo'yib olibdi. Mana. Mana lekin to'xtab qopti mana. Radar bo'lgan. Ye? To'xtab turib yana yuryapti. Mana faqat meni olyaptimi bu mashina? Mayli. Harakat tezligim. Mayli, harakat tezligim 70 dan sal oshgan. 70 degan joyda 90 dan oshmasa bo'ldi. Moskvadan keladigan yo'lga mana qo'shilib oldim. Shu orqadagi kelib qo'shilayotgan mashinalar Moskvadan kelayotganlar.